Assalomu alaykum. Bugungi kunda madaniyat tushunchasi yo'l harakati xavfsizligi tizimida ham bot-bot ta'kidlanib kelinmoqda. Madaniyatli haydovchi, madaniyatli yo'lovchi. Bu so'zlar barchamizga yaxshi tanish. Yo'llarga otlanar ekanmiz, har birimiz yo'l harakati ishtirokchisiga aylanamiz. Xoh avtomashinada bo'lsin, xoh piyoda bo'laylik. Yo'llarda avtomashinada harakatlanganimizda o'zimizning nechog'lik madaniyatli haydovchi ekanligimizni, piyoda harakatlanganimizda esa madaniyatli piyoda ekanligimizni namoyon etsak, ko'ngilsiz hodisalar kam uchraydi. Afsuski, turli xil madaniyatli, qo'shtirnoq ichidagi madaniyatli haydovchilarimiz borki, hatto birgina misol yo'llarda o'ngga yoki chapga qayrilish paytida burilish chiroqlarini yoqishga erinishadi. Bu erinchoqlikmi yoki boshqa sababi bormi? Ko'pchilik haydovchilar yo'l meniki, o'zim xohlaganimcha harakatlanaman qabilida harakatlanishlari baxtsiz hodisalarga sabab bo'lmoqda. Piyodalarning esa yo'lning xohlagan qismidan, istalgan qismidan kesib o'tishlari ham ko'ngilsiz hodisalarni keltirib chiqarmoqda. Hozirgi lavhamiz ham aynan mana shu mavzuda. Bugungi kunda Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari tomonidan maktabgacha ta'lim tashkilotlari, ta'lim muassasalari, oliy ta'lim dargohlarida, korxona va tashkilotlarda, hatto mahallalarda olib borilayotgan targ'ibot tashviqot ishlariga qaramasdan, qolaversa matbuot va ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlar orqali mavzuga doir namoyish etilayotgan videoroliklarga qaramasdan ayrim harakat ishtirokchilari yo'llarda o'zlarining nechog'lik qo'shtirnoq ichidagi madaniyatli harakat ishtirokchisi ekanligini namoyon etishmoqda. Aziz yurtdoshlar, unutmangki, o'sib kelayotgan yosh avlod ham sizning qilayotgan xatti-harakatlaringizga qarab, madaniyatingizga qarab sizdan o'rnak olib katta bo'lishadi. Demak, yo'llarda harakatlanar ekanmiz, kelajak avlodning kelgusida madaniyatli inson bo'lib shakllanishini ta'minlash maqsadida o'zimizning madaniyatli ishtirokchi ekanligimizni hamisha namoyon etaylik. Yo'lingiz bexatar bo'lsin.